Xo'p, sizlar bilan bugun Windows operatsion sistemasida yuzaga keladigan bir muammo haqida gaplashib o'tamiz. Bu qanaqa muammo? Bu mana bu narsalar bilan bog'liq bo'lgan bir muammo, ya'ni brauzerlar bilan. Xo'p, agarda sizni notebookingiz, kompyuteringiz Wi-Fi ga ulanib turgan bo'lsa, ammo brauzerlardan biror narsa qidirsangiz, sizdan serverga ulanish talab etilsa, ya'ni biror narsa yozgan paytingizda, masalan, YouTube menda chiqayapti-yu, agar shunaqa muammo chiqadigan bo'lsa, bu ishlamay qoladi. Ya'ni brauzerlardan biror narsa qidirmoqchi bo'lganingizda, qidirmaydi. Server bilan bog'lanish talab qiladi. Masalan, menda ham shunaqa holat kuzatildi. O'shaning uchun video ishlashga qaror qildim. O'sha menda ham Wi-Fi ishlayapti, Telegram ham ishlayapti. Wi-Fi ulangan, Telegram ishlayapti, lekin brauzerlardan narsa qidirgan paytimda ishlamay qolyapti. Xullas, bugun sizlar bilan o'sha muammoning yechimlarini ko'rib chiqamiz. Xo'p, endi muammoning birinchi bosqichdagi yechimiga to'xtalib o'tamiz. Birinchi bo'lib nima qilamiz? Birinchi bo'lib Windows bilan R tugmalarini birgalikda bosamiz. Mana bu narsa mana bu joyga chiqib keladi. Run degan platforma. Keyin bu yerga Control Panel deb yozamiz. Control Panel. Keyin bosamiz. Bu yerda Network and Internet degan joy bor. O'shani bosamiz. Keyin kiramiz. Mana bu joy bor, 4 ta ekran turibdi-yu. Network and Sharing Center. O'shani bosamiz. Keyin bu yerdan chiqadi. Shu o'yna ochilgandan keyin Change Adapter Settings degan joy bor. O'shani bosamiz. Keyin shunaqa narsalar chiqib keladi. Va bu yerda nima qilamiz? Bu yerda biz ulangan Wi-Fi ni topamiz va sichqonchani o'ng tugmachasini bosamiz. Bir marta bosamiz, mana bu narsa ochiladi. Keyin bu yerdan Properties, ya'ni svойства bo'limini ochamiz. Ochganimizdan so'ng biz ulanishimiz kerak bo'lgan server mana bu IP versi 4. Hop, shuni bosamiz. IP version 4. Bosamizda Properties, ya'ni svойства bo'limiga kiramiz. Bu yerda mana bu o'yin ochilgandan keyin birinchisi emas, ikkinchisini select qilamiz, tanlaymiz. Use the following DNS server addresses degan joyga. Keyin bu yerga narsa kiritish kerak bo'ladi. Yaxshilab e'tibor qilib turinglar. Asosiy qismi shundan iborat. Yuqorisiga hammasini 8 kiritamiz, 4 ta 8 raqamini kiritamiz. Pastga esa 8 8 8 4 and again. Yana 4 ta kiritamiz va OK ni bosamiz. OK ni close qilib chiqib kelsak bo'ladi. Bizdagi yuzaga kelgan muammoning birinchi yechimi shundan iborat. Endi ikkinchisini ko'ramiz. Ikkinchisi yana Windows R ni bosamiz. Bu yerdan yozamiz. Hop, IP config bitta probel tashlaymiz, e'tibor qiling shu yerga. /flash DNS deb yozamiz. Yana OK qilamiz. Bo'ldi. Ikkinchi hop, muammomizning ikkinchi yechimini yechib bo'ldik. Shuni yozamizda OK qilamiz. Endi uchinchisi mana bu Windows nima? Taskbardagi. Xullas mana bu yerdagi menu bardagi Windows logosini ustiga o'ng tugma bilan bir marta bosamiz. Bu yerdan Device Manager keladi, chiqadi. Atash ketdik. Device Manager. Keyin bu yerdan Network and Adapters degan joyni bosamiz. Bu yerdan bizga kerak bo'ladigan narsa mana bu Intel R Dual Band Wireless AC 8265. Shuni bosamiz. Keyin mishkani o'ng tugmachasini bosamiz. Bu yerda Update Driver degan joy. Bu nimaga kerak? Hop, bizga o'sha
brauzerlar bilan bog'liq bo'lgan muammoni agar yechimi driverdan bo'ladigan bo'lsa, shunaqa driverlar yo'q bo'ladigan bo'lsa, bu yerdan search automatically for drivers ni bosgan paytimizda avtomatik Wi-Fi ga ulanib turgan bo'lsa agar notebookingiz avtomatik o'sha Wi-Fi dan kerakli narsalarni oladida, avtomatik yuklab beradi. Bo'ldi. Bizda agar shuni bossam, menga kerak emas hozir, menda hamma narsa tayyor. Agar hop, sizda shunaqa muammo kuzatiladigan bo'lsa, uchinchisini ham qilsangiz bo'ladi, uchinchi bosqichdagi nimani. Yechimni. Agarda siz videoni oxirigacha ko'rgan bo'lsangiz, juda ham xursandman va minnatdorman. Agarda sizga shu video foydali bo'lgan bo'lsa, foydasi teggan bo'lsa, hop, bundan faqatgina xursandman. Like kerak emas, agarda malol kelmaydigan bo'lsa, Instagram sahifamga obuna bo'lib qo'ysangiz, ya'ni mana bu yerdagi followerslar sonini ko'paytirsangiz, juda ham sizdan minnatdor bo'lardim. Rahmat, sog' bo'linglar.